oksidlanish qaytarilish 55 beshinchi test o'zbekcha to'plamda 54 to'rtinchi test ruscha to'plamda demak quyidagi reaksiyani tugallang va molyekulyar tuzilishli moddalar oldidagi koeffitsientlar yig'indisini toping demak reaksiya tenglamasi berilgan natriy nitrat ishtirok etyapti temir 2 sulfati ishtirok etyapti va sulfat kislota ishtirok etyapti reaksiya natijasida hosil bo'lyapti natriy sulfat temir uch sulfat plus eno va suv demak azot natriy nitratda 5, NO da plus ikki demak azot o'zgaryapti 5 dan azot plyus ikkiga o'tyapti ta elektron bilan temir temir sulfatda plyus temir 2 sulfatda plyus ikki temir 3 sulfatda plyus uch demak temir plyus ikkidan temir 3 uchga o'tyapti bu yerda temirni yonida koeffitsiyenti 2, demk de temir ikki sulfati yoniga ana bu yoqqa ikki qo'yib qo'yaman plyus to'rtdan plyus oltiga o'tyapti ikkita elektron bilan demak nisbat uchga 2. mana bu 3 uchkari 2, temir ikki sulfati yoniga 6 qo'yishim kerak demak temir sulfat yoniga 3 qo'yishim kerak 6 ta temir 6 ta temir teng demak natriy nitrat yoniga 2 qo'yaman noni yoniga 2 qo'yaman natriy 2 ta bo'lganligi uchun natriy sulfat yonida 1 bo'ladi 9 ta sulfat 1 ta sulfat 10 ta sulfat mana bu 6 oltita sulfatni ayirib tashlasam ta sulfat kislota bo'lishi kerak va suvni yoniga ham 4 bo'lishi kerak molekulyar tuzilishli moddalar yonidagi koeffitsientlarni toping tuzlar molekulyar tuzilishli bo'lmaydi. ya'ni mana bu natriy nitrat temir sulfat natriy sulfat temir nitrat bular molekulyar tuzilishli emas sulfat kislota molekulyar tuzilishli to'rt plus demak no molekulyar tuzilishli ikki plus to'rt suv molekulyar tuzilishli hammasi bo'lib demak o'n s variant demak o'n bo'ladi